Bugun biroz hayajonliroq kun. Biz tarqalmaymiz, bu shunchaki so'nggi qo'ng'iroq-ku. Yilda bir oq ko'ylak kiyganlar bugun xuddi eng odobli. Bugun tugaydi maktab, tugamaydi o'rtoqlik. Hammasi maqsadga muvofiq bo'lar. Axir hammasi orzulariga munosib bo'lar. Bu advokat, bunisi vrach, mana bu qozi bo'lar. Eh, qayerda hozir ular? Kechagidek esimda o'sha kun, osmon musaffo. Kim bo'lasan desang, hech kim demaydi, musofir. Elchi bo'lib ko'raman derdim dengizu sohil. Qanchalik begona menga bu soha. O'ylardim maktabdagi sevgi bir umrga. Hayot tugaydi aniq agarda bo'lmasak birga. Bugun bilmayman bolalar nechaga kirgan. Bu ham bir dars, inson bir umr o'qir. Xayr maktabim, assalom yangi hayot. Qalbda orzu maqsadim, yo'lga otlanar sayoh. Lekin tugamaydi maktab, tugamaydi. Xayr, xayr maktabim, assalom yangi hayot. Necha marta adashdim, topgunimcha to'g'ri yo'l. Bildim, tugamaydi maktab, tugamaydi. O'ylardim o'qishga kirmasam hammasi tugaydi. Ko'pincha shunday orzularim boshqalarni kiydi. O'ylardim faqat o'qiganlar, puli borlar lider. Bu xatolar ham bir dars, maktab tugamaydi. Qo'rqardim orzularim uchun, men judayam oddiy. Raqobatchilarim bilan ham kuchlarim noteng. Sen bolani na biliming bor, akkordi notang. Bu ham bir dars, mana urinib ko'rdim, okey. So'nggi qo'ng'iroq bo'ldi-yu tugamadi maktab. Yo'lini top ketganlar o'qimadi takta. Qozi musofir, advokat hozir bittakta. Rozimiz oxiri oqibat har kuni maktab. Bugun biroz hayajonliroq kun sen uchun. Hayot mo'jizalarga to'la xuddi tushim. Bilmasdim oldinda nima bilardim yutishim. Maktab tugamaydi, tushun. Xayr maktabim, assalom yangi hayot. Qalbda orzu maqsadim, yo'lga otlanar sayoh. Lekin tugamaydi maktab, tugamaydi. Xayr, xayr maktabim, assalom yangi hayot. Necha marta adashdim, topgunimcha to'g'ri yo'l. Bildim, tugamaydi maktab, tugamaydi.